ekspeditsiya guruhining yana bir jamoasi, ya'ni biz yana bir ekspeditsiyaga otlanmoqdamiz. Safarimiz Toshkent viloyati Ohangaron tumaniga bo'ladi va bu tumandagi ziyoratgohlar, bu tumanda joylashgan qadimiy qishloqlarning tarixi haqida so'z yuritamiz, bilib olamiz. Bir-biridan taniqli odamlar bilan tanishamiz. Agar sizga bu tuman haqidagi tarixiy ma'lumotlar qiziq bo'lsa, biz bilan qoling. Mana shu yerlardan Ohangaron tumani, Ohangaron vodiysi boshlanadi. Vatanimizning so'lim go'shlaridan biri bo'lgan Ohangaron vodiysi qadimshunoslarning ta'kidlashlaricha 3000 yillik tarixga ega. Bu yerda ko'hna kentlar, qishloqlar juda ko'p. Bizning birinchi borar manzilimiz Bolg'ali qishlog'i. Biz yo'limizda davom etamiz. Keling. Mana yetib ham keldik. Qadrli tomoshabinlar, biz Toshkent viloyati Ohangaron tumani Bolg'ali qishlog'ida joylashgan shu Abdumalik ota ziyoratgohiga ham yetib keldik. Aka, ziyoratgohni ko'zdan kechiramizmi? Albatta. Azizlar, mana biz shu Abdumalik ota maqbarasi qarshisida turibmiz va bu yerda bizni Ne'mat aka qarshi oladilar. Ne'mat akadan bu joy haqida atroflicha ma'lumotlarni olamiz. Shu vaqt bo'ling. Biz uchun juda ham qiziq bu. Tomoshabinlarimiz uchun ham juda ham qiziq bu ziyoratgoh. Bizga ushbu ziyoratgohning mas'ul xodimi sifatida bir to'liq ma'lumot bersangiz. Bu kishini Shodomda Shoh Abdumalik ota deydi. Aslida Shayx Abdumalik ota bo'lgan ekan. Bu kishi 12-asrlarda mana shu yerda yashab o'tgan ekan. Bu Ahmad Vasayev, Turkistondagi Ahmad Vasayev bobomizning shogirdi deydi. Birinchi murdalar bo'lgan deydi. O'sha kishi yo'natgan, mana shu yerda yashab, mana shu yerga kelib, madrasa, masjid qurib, o'sha davrda odamlarga mana islom dinini o'rgatgan. Turgan joyimiz bu qabrlar turibdi, ramziy qabrlar deydi. Bu kishining bu yerda ramziy qabr aslida yashagan joyi tagida. O'sha davrdagi qurgan o'zlari qo'llari bilan qurgan qabrxonalari, chillaxonalari, o'sha namozxonalar saqlanib qolgan. Odamlar o'sha davrda kelib bu kishiniga ziyorat qilib, bu kishi bilan suhbat qilib, bu kishining duolarini olgani uchun odamlar shodlanib ketgani uchun bu kishini Shoh Abdumalik ota deb ketgan ekan. Masalan, gapiradigan bo'lsak, bu kishining ustozi Ahmad Yasayev bo'lsa, bu kishining otasi Mansur ota bo'lgan ekan. Ha, Mansur ota bu kishining otasi, Shodmonlik ota. Azizlar, bizga yana bir narsa qiziq. Ikki tarafda qabrlar joylashgan. Bu qabrlar kimga tegishli? Endi bu kishi, bu to'rtta qabr bu Shodmonlik otaning shogirdi bo'ladi. Bu kishidan keyin bu kishilar to'rtta kishi ishni davom ettirganda, ancha payt ishlagan, yurgan, cho'kka qo'yilgan. Qadrli tomoshabinlar, bu men uchun juda ham qiziq. Bu yerga birinchi marta kelishim. Maqbaraning pastki qismida chillaxona joylashgan. Va hozir chillaxonani ko'zdan kechiramiz. Qani, boshlangchi. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Mana bu ishga kirib ketasiz. Ichkarida birinchi xona namozxona deydi, mehmon o'rtada mehmonxonasi, keyin zali, keyin qabrxona, oxirida chillaxona. To'rtta xonada, to'rtta biz ko'lati deymiz, to'rt xona uy. Ahaddan o'zing yashagan o'sha davrda yashagan uy. Qani boshlang. Men qanday kirishni o'ylayapman. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum.
Allah. Assalomu alaykum. Yengasi. Boshda bo'ldi. Bu birinchi xonasi bu. Otamizning o'sha davrdagi mehmon namozxonasi edi va keyin mehmonlarni kutib olgan shu yerda. Shu yerda o'tirib mehmonlarni kutib, suhbat bo'lgan, keyin namoz o'qib, shu yerda kutib, keyin bu yoqqa kirib ketgan bu xonasi bu. Mana bu yoqda. Bu ikkinchi xonalari. Bu birinchi kirishimizda birinchi xona. Bu birinchi xona, qarshimizda ikkinchi xona. Bu ikkinchi xonasi. Qani bismillah. Mana bu xudo uchinchi qabrxona deydi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum. Keling mana. Bu mana bu qabrxona uchinchi xonasi. Yo'qda mana. Shu yerda saqlanib qo'yiladi. Shu yerdan boshlaydi. Demak, o'zingizga bu yer uchinchi xona to'g'rimi? Uchinchi. Aytib bitirda qabrxona deydi buni. Qabrxona? Mana bu yerda. Demak, o'shada Shoh Abdumalik ota qabrlari ham va ularning yonida joylashgan. Biz tepada ko'rdik. Shogirdlarning qabrlari ham aynan mana shu xonada joylashgan. Mana shuning ichida ko'p tobutlarga saqlanamiz. Mana bu farqosi bu. Chillahana bahsi aytganda mana shu yerda haligi zikrli ibodatlar bo'lib, shu yerdan chiqmagan deydi. Va esa Ahmad Yasay bo'lgan bu kishi ham ko'p o'sha zikrlarda Qur'on o'qish talabalarga maslahat qilib o'tirish xonalari bo'lganda. Aynan chillaxona to'g'ri. Chillaxona. Bu nimaga deganda pastda bu namoz ham o'qimaydi, faqat bitta o'sha zikr bilan Qur'on o'qish bo'lganda. Shundan chillaxona deydi. Kirib ko'rsam bo'ladi? Bo'ladi, kiring. Biz tepada maqbarada ramziy qabrlarni ko'rdik va maqbaraning pastki qismida chillaxona joylashgan. Chillaxonaning 3-xonasida aynan mana shu avliyolarning haqiqiy qabrlari joylashgan. Ushbu ko'rsatganlaringiz qabrlar to'g'rimi? Shunda ham malaka mayit ichida shunisiga yarashib qo'yganmiz, ustida yoqib mana shuni ichida yarashib. Mayit shuni ichida qabrlari mana otamizning shu boya shogirdlari mana shu yerda yotishdi. Shoh Abdumalik otaning qabrlari qaysi biri? Endi shunda yarashgan ham hech kim bilmaydi. Endi shunda 4ta 5ta suyaklarmi ya. Shuni ichida endi uni palanchi otaniki bu palaniki deb aytamaymiz, aniq bilmaymiz. Endi o'sha lekin suyak mana shu ichida jasad shuni ichida endi. Shuni ichida boydan so'z shogirdlar bilan shuni yarashib qo'yganlar. Ota-onamiz ham gapirmagan, bilmayman. Shuni yarashib qo'ydi. Assalomu alaykum. Shoh Abdumalik ota xalq orasida juda katta hurmatga sazovor bo'lgan inson. Bejizga shunday chiroyli, mahobatli maqbara, ziyoratgoh ular uchun barpo etilmagan. Bu insonning shaxsiyati, hayot yo'llari haqida biz bilan o'rtoqlashsangiz. Shoh Abdumalik ota O'rta Osiyoda islom g'oyalari yoyilishida juda katta xizmatlar singan. Olim, muhaddis, Yasaviya tariqatini davomchilaridan biri va bevosita qarindoshlik jihatdan ham Ahmad Yasaviyga borib taqaluvchi tarixiy shaxs. Bu hududlarga Ahmad Yasaviyning o'zi tomonidan ham da'vat etilgan, shogirdlari, qarindoshlari maxsus jo'natilgan bu yerlarga shu islomni kuchaytirish, islom g'oyalarini, islomiy g'oyalarni aholi o'rtasida kengroq yoyish maqsadida bu yerga jo'natilgan. Shoh Abdumalik ota ham ana shunday ulug'larni farzandlaridan biri. Bu kishining otalari Shoh Ubaydulloh bobo deyiladi. Mana bu yerdan 4 chaqirim narida mozoratlari bor.
Asli avval u kishini ziyorat qilish joiz, chunki otalari, keyin bu yerni. Aslida shunday tartib o'rnatilishi kerak. Men shuni taklif qilaman. Albatta. O'sha Sotiq Bug'roxondan, Arslonxondan shajaraviy bularni nasl nasabini agar sanaydigan bo'lsangiz, o'sha Qoraxoniylar hukmdori Sotiq Abdulkarim Sotiq Bug'roxondan Shoh Abdumalik otaga qadar 16 ta otani sanaymiz. 16 ta ota. Shoh Abdumalik otani tug'ilgan yillari aniq emas, fanda aniqlanmagan, lekin vafot yillari 1203-yil deb belgilangan. Bu kishi bu yerga kelib nima ish qilganlar? Asli o'sha Shoh Ubaydulloh bobo yashagan, hozirgi Ubayd deb nomlanayotgan Xongiron tumaniga qarashli qishloqda dunyoga kelganlar bu kishi. Lekin bu yerda o'sha chorvadorlarni, boshqalarni o'sha Yassaviya tariqati g'oyalariga ko'proq jalb etish maqsadida shu yerda xonaqo barpo qilib voizlik qilganlar. Shoh Ubaydulloh boboni otalari Sadriddin Suhutvanli degan mashhur olim, islom olamida juda dovruq yoygan olim. U kishining 32 ta kitoblari tilga olinadi, manbalar. Shoh Abdumalik boboni 17 ta kitobi borligi tilga olinadi, lekin ularning hammasi topilgan emas. Nega deganda, o'sha ruslar bu yerga bostirib kelgandan keyin mana shunaqa tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan inglizlar juda ko'p asarlarni o'zlari bilan olib ketib qolishgan. Sadriddin Suhutvanli Shoh Ubaydulloh boboni otasi, ya'ni bu kishini bobolari bo'lsa, Zangota bu kishini nevaralari. Nevaralari sanaladi. Ko'ryapsizmi? O'sha butun boshli Sajara o'sha umrini, hayotini o'sha dinni targ'ib qilishga bag'ishlagan. Albatta. Shu tufayli bular keyinchalik umrlarining oxirlarida bu xalq orasida juda katta izzat ikromga sazovor bo'lganlar. Hisobidan aka,